Endi u Botir Qodirov, Sherali Jo‘rayev, bu insonlar O'zbekiston Respublikasining o'zbek xalqimizning yulduzi hisoblanadi. Svet bormi aka? Svet bor, xudoga shukr. Endi to'lov qanday bo'ladi, svet? O'zingiz to'lab turibsizmi? Ha, endi senda 10 ming taylab qo'yaman, menga shu bo'lash bitta chiroq qo'yaman, nima qilaman? Pilta finalimga kelib, mana rahmatlar eshitdim. Kim ko'ringanda mana final to'yimda qanday mana edi bu. Tabrik so'zlarni aytdim. Ha, mana bu pechkadan foydalanyapsizlar. Pechkadan. Mana nima qilaman? Musorda olish uchun traktorga aylashtirdim. Shu uyda Jumanazar akamizga musofirlar, akalar, opalar yordam qilishib, bir paytlar qiziqarli, qiziqarli videolar qilib mana shu yerda qurganmiz. Ustalar, qadrli vatandoshlar, mana Jumanazar akamiz, mana o'zim, endi hozir operatorim ketib qoldi, ish chiqib qoldi. Shu uchun mana birinchidan kamsitish. Bu negativ bilan ehson kartaga pul tashlagan insonni, masalan, men 100% dedim, menga o'rgatmagan. Nima, bu videoni faqat erkaklar tomosha qilmaydi. Ayollar bor, onaxonlar bor. Bizga bitta skelet qurilmayaptida mana yerdan. Buncha bakalashga qishga g'amlab qo'yganmiz. Ikkinchi mana isbotim, mana finalimni ko'rgansizmi? Men o'zim bo'lmagan. O'zim urug'im. Piyoz o'toqqa ham borib, masalan, 2 so'mka bozorni olib kelsam, 2 so'mka bozorni olib kelsam. O'shanda g'alva bo'ldim, 1 so'mka. Eshitib yurgan qo'shiqlarim qaysi Botir Qodirov, qaysi nomini bilmayman. Endi bu qo'shiq Botir Qodirovnikini ham eshitgandim. Sheralinikini, endi ovozini ham taniyman. O'zini ham ko'rsam taniyman, shu sheral. Ana. Bardan kichayib qoldim. Mana o'shani ma'rifdan bu. Yoqimizda ya boshqasi bor, qashqasi bor, bu kishilarni olib berishi ham mumkin. Muborakka ketgan paytimda shunday olib kelgandagi shlankani olib kelib turib, mana uy tagi qo'yib ketganda ular yoqqa buzilib ketgan, o'zlarini to'g'rilab o'tdi. Yana mana 300 lik katta qurva o'tib ketgan. Ko'rolmagan bitta yarim taxt bo'lmay shu oxirida mana nimalar shunday kuvaldan olib hech kim yo'q. Borlar o'sha yerda. Shunday sinadi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ma'ruf Rahimqulov kanalini hurmatli va ashaddiy kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun sal boshqacharoq video bo'ladi. Videoni o'tkazib yubormang, oxirigacha ko'ring. Chunki eski obunachilarim biladi, vaqtida erkak yig'lamasin degan loyiha qilganmiz. Ya'ni Jumanazar akani uylariga uy qurib berganmiz. Ko'pchilik biladi, obuna bo'lmasdan ham ko'rganlar bor, xullas kalom. Shu akamizni xonadoniga keldik. Qani bir oxirigacha bir chiroyli qilib abzor qilamiz, video qilamiz, savol-javob qilamiz. Shu bilan inson qanday yashayapti, shu musofirlar qurgan uyi qanday bo'lyapti, duo qilyaptilarmi, mana shu haqida hammasini bilib olasiz. Videoga har doimgidek bir dona laykni bosing do'stlar, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana mana shu xonadon jigarlar. Jumanazar aka, mana shu xonadon. Voy Juma aka, mumkinmi? Assalomu alaykum. Kamera bilan kirib kelyapman. Shoh o'zmi, shak o'zmi, shunga o'xshab. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ligingiz zo'rmi? Biz obunachilar bilan bir salomalik qilib yuboring. Assalomu alaykum. Ha, ma'ruf bo'y. Qalay, yaxshi. Rahmat aka, o'zingiz zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Rossiya qanday bo'ldi, Rossiya? Rossiya bo'ladi aka, xudoga shukr zo'r. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Buncha bakalashga qishga g'amlab qo'yganmiz. Ey, endi sotganimiz, sotamiz, sotmaganimiz. Ha, bakalashga biznes. Ha, shu. Ha, yaxshi. Anavlar marzavani suvi, ozroq suvi, mayda chuyda yuvinchayin qiluvdim. Ha. Shunda sop qo'ydim. Mana bu ham yomg'irdan qolgan suvlar, tozaroq suv. Ha, o'zingiz zo'rmisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Musofirlar. Assalomu alaykum, aziz o'rtoqlar, yurtdoshlar. Mana bugun ma'ruf ham kelibdi. Mayli, rahmat. Avvalambor hammalaringizga rahmat. Butun O'zbekiston xalqiga ham, O'zbekiston ichidagi xalqiga ham, butun dunyodagi o'zbeklarga ham hammalaringizga rahmatlar aytaman. Va sizlar sharafatlaringiz mana shu narsa bo'lib qoldi. Mayli, rahmat sizlarga. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hamisha
Birni bergan bo'lsa sizlarga, sizlarga mingni bersin. Mana men Xudoga shukr yuribman mana. Endi to'g'ri. Ba'zida bunday-ra, ba'zida bunday-ra. Xudoga shukr yaxshi, ahvolim yaxshi. Ha, o'zingiz zo'rmisiz aka? Nima ish qilyapsiz hozir? Bekormisiz? Ha, endi mana yoqqa shu petakka, onog'a chiqib kelaman ba'zida ertalab ish bo'lmasa keyin hoziroq uyda ishini qilaman shu. Hoziroq mana yig'lamoq. Borka qiluvdim. Birikta mayda chuydalarni nima qiluvdim shu assistant shu. Oqlayapman. Bir oy yetib yashayapman. Yozda ish boshlaganda ishga borib kelaman. Shu endi. Ha, yaxshi. Men hovliga ham suv o'tkazsam bo'lardi. Endi borim bor yo yo'g'im bor endi. Baribir Xudo biladi, mana shu uy bitganda ko'rgan bo'lsalar, mana muborakka ketgan paytimda shunday olib kelgandagin shlankani olib ketdim mana uydagi. Uydagi qo'yib ketganda ular yoqda ham buzilib ketgan, o'zlarini to'g'rilab lozim. Shuni aroqib video qilib. Mana shu shunday aylana o'qib uyni tagida mana shu fundamentini tagida olib ketgan. Endi u kran o'tkazish qancha, ona qilish qancha u bilib bo'lmaydi ertaga u mana yerga oqib ketsa yo bir narsa bo'lib ketsa keyin pundam tayyorlab uy taylab ketsa bundan yomoni yo'q. Hozir suv chiqmaydida? Hozir men shuning uchun yoptirib taylamiz svarka. Ha, o'zingiz yoptirgansiz. 2 soatlik suv bo'lsa menga bir haftaga yetadi. Bo'lsa-da. Endi bu ham rahmatli murgatgan oldingda degan qaza-qaza mulk tursa ham degan shundan keraklisini olib iste'mol qil degan. Qolganiga degan bo'yin ham cho'zma, tuyaga yantoq kerak bo'lsa degan bo'y cho'zat degandek. Ortiqcha narsani yig'ma degan. Bugungi kuningni ertasini Alloh taolaga ayan degan. Shuning uchun shunday deydi. Masalan, hozir masalan mana men bitta narsani, men bir narsani bildim endi. Surxondaryoni ham bilmadim, boshqa joyini ham bilmadim. Suvni o'tkazsam mana yerdan katta liniyadan mana 300 lik katta turba o'tib ketgan shu kraynikni. Yo'q, oqib ketsa. Ko'ra olmagan bitta yarim tasi bo'lsa mana shu oxirida mana nimalar bu? Shunday kuvaldan olatda hech kim yo'q. Borlar ana shu yerda. Shunday sinadi. Ana keyin mana 20 lik turbadan u ko'lday bo'lib bir kechada o'zi hamma ko'p joyni bosib ketadi. Bir marta o'sha suv ulaganimizda ham o'sha teshilgan edi. Men bilib o'tiribman, u teshilmagan, teshilgan suv unday bo'lmaydi. Uni mana mana shu yerda men ustalar bilan janjallashdim dedim, başa qildim, qasha qildim dedim, shu begona joydan emas. U masalan mana yerga finalimga kelib, mana rahmatlar eshitdim. Kim ko'ringanda mana final to'yimda qanday mana edi bular. Bir so'zlarni aytdi, begona joydan kelmaydi. U birov Napoleonni kelganda katta molotov bilan shu ikki to'rgan shu yarim kechasi kelib, shunday sindirib yuborgan o'shani. U uni liniyani o'chirish uchun liniyani o'tkazib, uni o'qish uchun endi masalan mana sizlarga men birdan videoda ko'rsatayim. Meni masalan lo'x deydi, yo bir tentak deydi. Masalan suvni o'tish uchun mana Xudo xohlasa mana bu shipirlangan uyga odam kelsa mana bu yerda dokumenti bor. Mana shu yerda odam kelsa shu yerda yashasa ana shundan o'tkazilsa taqir tuqur bo'lsa yo boshqa bo'lsa bir it bo'ladi va bilinadi bu narsa. Hozir mana hech kim yo'q, kimdan ko'raman men? Kimdan davo qilaman men? Misolda gap mayli uni meni uchuvchiga ham menga problema emas. Uni shlankasi ham problema emas. Masalan bo'lmagan taqdirim shu ma'rifkam bor. Yoki bo'lmasa boshqasi bor, qashqasi bor, bu shlankani olib berishi ham mumkin bir. Ba'zi bir mana strekli magazindagilar ham tonib qolgan. Videoga chiqqandan keyin ancha tonib qoldi. Suv masalasi gurun bo'lganda shu uni suv ham o'tkazgan shlanka planga kerak bo'lsa shunday kelib olib ketaveryapti. Shunday ham beraman deyapti. U narsalar problema emas, o'tkazish ham problema emas. Lekin shayton bor joyda, farishta bor joyda shayton bor. Yaxshilik bor joyda hasad ham bor, boyagiday g'arazlik ham bor. Uni bilmaysiz, qachon yov bosib kelgan, qachon. Dem endi masalan mana videoda ham mana bugun ko'z bor, suv bor deganda ham mana u kuni og'zini mana bitta balani birdan kichayib qoldim. Yo'q, o'shani Ulkanida sizga bor to'g'latib kelaman deyapdim. Ha, balandimi? Ha, endi. Dami chiqib ketibdi-da. Dami chiqib ketgan ekan, dam ursam ham damirovga teshilgan ekan. Endi kim biladi shu masalan mana ikkita balonni o'z to'g'risini aytsam 1 milliondan qimmat turadi-da. Bu endi ishlatilgan balonni qo'ygan mumkin shu sar bittasi bundayroq deb qo'y. Ukuni bor, dam soldim, dam solsam ham bo'lmadi. Endi borib yamatib kelishim kerak. Ha, svet bormi aka? Svet bor, Xudoga shukr. Endi to'lov qanday bilasiz svet? O'zingiz to'lab turibsizmi?
Onda senden 10 bin 10 bin TL koyamam. Menge şu bulaş bitti çırak koyakam. Ne okulamam. Pıltaniyem. Pıltaniyem bir tüzük. Kamede 2 saat, 3 saatlere avukat biter pişer. Şunun için bazen bana onu gözü getirmem. Ha, ama bu peçkeden faydalanın hepsi de. Peçkeden. Bana ne kadar? Mısırda alış için bir traktör gelmeştiriyor. Ulan bana oyu atıp bir yeri çıkartıyor. Ulan pulundan göre. Ben şöyle yakıp veremem. Bu qayerdan kelib qolgan jumaka? Mana bu narsalar. Hammasi shu yoqdan bergan shu bakalashga tergan paytda uni oqidan qaytib kelgan. Ha, olib kelgansiz-da. Ha, shu. Mana bu metallarni topshirib yuborsa ham bo'ladi menimcha. Qaysi? Kiraskan qutilari. Bular ham idish trufon qali kerak bo'ladi. Menga mana bakalashkalarni topshirib beraman. Mana mana boqaman. O konuşu aitkende taş da atıp geliyordum, videoya çıkıp geliyordum, közördüm bilmiyorum da 700 gün tutsam bana. Ara var bana, piçe ettim. Şimdi közem yamanlarsa dedi, şunun için. Cumaka, bana Batur Kadirov'da şavşurlu haberler bir atıptı. İçtiken misiniz, körgen misiniz? Batur Kadirov'da hazır atalikke degen sudu böyle yaptı yani. Şu sanatkar Şirali Jurayev, bana atam degen. Shunaqa narsalar internetda juda katta parasmotr bo'lib, odamlar o'zlarining fikrini bildiryapti. Men o'zim o'ylayman, Botir Qodirov shu Sheral Jo'rayevning o'g'li bo'lsa kerak, chunki ko'p isbotlar chiqdi. O'sha vaqtida nigoh o'qitgan odamlar, nimalar guvohlar, guvohlarsiz nigoh bo'lmaydi-ku. Shu guvohlar chiqib o'zlarining fikrlarini aytdi. Siz nima deb o'ylaysiz shunga? Endi u Botir Qodirov, Sherali Jo'rayev bu insonlar O'zbekiston Respublikasini o'zbek xalqimizning yulduzi hisoblanadi. Ular to'g'risida ya bo'ladigan, ya bo'lmaydigan, ya ha deydigan, ya nimalar gaplarni bilib bilmay gapirish noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Ikkinchidan endi guvohi bo'ladim boshqa bilan efir video ularni o'ziniki. Ana shu. Endi bizlar ularni oldida bir oddiygina odammiz. Bular bu xalqning yulduzi, xalqning zvezda insonlar. Men hech narsa deyolmayman. Chiqib mayli chiqargan videolarim to'g'ri ana o'qilib, endi ertaga bir narsa deb qo'ysak, uni javobgarligi bo'lib qolishi mumkin. Masalan, ish qiyin edi. Men fikr bildirdim, o'zim jonli efir qilib, san'atkorni qo'shig'iga baho bering, uni hayotiga aralashmaslik kerak. Qo'shiqlarni eshitish kerak. Endi eshitib yurgan qo'shiqlarim qaysi Botir Qodirovki, qaysi nomini bilmayman. Endi mumkin shu Botir Qodirovnikini ham eshitgandirman. Sheralinikini endi ovozini ham taniyman. O'zini ham ko'rsam taniyman. Shu Sheralini bilaman. Shu. Sherali Jo'rayev olamdan o'tdi. Ha. Olamdan o'tganini eshitdim. Shunday. Ha, aka, o'zimizdan gaplashaylik. Ish qilib yashash yaxshi. Lekin men yana bilmadim, shu o'zimizga tegishli bloggerlardan bo'lganmi, boshqa birodim. Meni rasmimni qo'yib, ikkita bolani shunday ushlatib uylantirdik dedi, video chiqarib yaratdi. Bir ikkitalar. Kim biladi endi kimdan chiqqan video, uni kimni kanali uncha qiziqmadim men. Yana tag'in Telegramda chiqibdi, yana bu yerda chiqibdi. Shuning uchun o'zbek blogerlarimizga aytaman yana ham bir. Birinchidan unday videolarni chiqarmanglar. Ikkinchidan kim yollayapti, kimda ishi u? Birinchidan bor-ku. Agar surxasur qiladigan bo'lsam, keyin u anovi bo'ladi, yomon bo'ladi. Men hozir 100% mana fuqarolik hujjatimni ham ko'rsataman. Zaksim ham yo'q meni. Bitta yarimtasini men olib kelayotganim ham yo'q. Men masalan mana uyi yo'q, joyi yo'q. Uy joyi bo'lganman, xotin bola chaqasi yo'qlar bor. Masalan, kunda 2 kun, 3 kunda bittiktasini mama shava olib kelmaydi, maishat qiladi. Misolda, u ishni ham qilayotganim yo'q. Masalan, mana bu uyni men yaxshi niyat uchun, hozir mana bu hovlini bahvolda bo'lib turibdi. Qachonlardir bir oy o'tamiz, 2 oy o'tamiz, mana shu hovlim men tartibga olaman. Avval mana shu ikkita katta xona bitta ayvonda yashamayman. Sipirib, tozalab qo'yib, shu baniyadami? Yoki o'zim mana yerda bitta xona qurib qo'yaman. Bunday uy qurishni o'zi qiyin masala. Tozagina qo'yib qo'yaman, tamam. Bu uyni nasib bo'lsa oila qurgandan keyin yashashim mumkin. Bunday uyni yaxshi niyat bilan saxovat yo'lida Xudo Alloh yo'lida ihsonga bitgan. Bu har qanday mana bu itliqqa bitliq xona onalar uchun ham emas. Shunday qulfni uramanda o'zim mana yerda mana baniyamni to'g'irlab olaman yoki o'zim mana yerdan bir o'zimga loyiq bir bitta karavot kerak, bitta xonani to'g'ri shu yerda yashay beraman.
Kaçan ki niyatımda, muratımda yetemem, şununla da bu yüzyıldaki yaşayayım. Daha olası. Kuda olası. Nasip. Ha, hake. Şuna kalıp. Bana şu uyudu, şimdi korma gelip oluşu mümkün. Bana şu... Yeni... Kursatı bu teylik. Abun açılaki bana şu uyudu. Cumanazar hakemizde. Musafırlar, akalar, opalar yordam kılışıp. Bir paytlar kızı karlı videolar kılıp bana şerde. Kurganmiz. Ustalar bilan özümüz yordam berib. Cumanazar hakem özü baştan ahır geçi işlegen. Daha olası bana şu uyudu yaşı yaptılar. Az yine ha. Yaqqa bu yaqqa ishga ketganlar, sal ana bo'lib qoldi mana ko'rdinglar. Lekin bir tartibga olib, bir tozalikka bir qaraladi nasib bo'lsa. Endi kommentariyaga har xil ana qilib haqoratli so'zlar yozmanglar. Shu Jumanazar akani sog'inganlar uchun. Yo, yozsa mayli, haqoratlab yozsa yozaversin. U begona joydan kelmaydi. Boyagi negativ yozaveradi. Masalan, mana Ehson kartaga pul tashaganlar bor, Rossiyadan bu yerga 100 rubl tashaganlar bor, 100 dollar tashaganlar bor, masalan. 100 ming tashaganlar bor, 1000 rubl tashagan, 2000. Menimcha Ehson kartaga pul tashlagan, ehson qilgan inson birinchidan rahmi kelgan ahvolda pul tashlaydi. Shunday. U negativ narsa nima narsa? Birinchidan kamsitish. U negativ bilan ehson kartaga pul tashlagan insonni, masalan, men 100% aytdim, menga o'rgatmanglar. Men 15 10 yashar bachchamidimki, men u narsani tushunmayman, aqlim. U yosh bola ham biladi. Insonni qadrlagan inson bir rahmi kelib, bir ilohidan inson ehson tashiydida to'g'ri ozmas hazillashishi mumkin. Lekin unday bo'la negativ. Men bir ikkitasi tilidan gapidan ham ushlab olganman. Yarim kechasi 11 da u yerda yurgan paytimda ushlab olib, 2 soatlab olib o'tirdim. Sekin indama yechdimiz, xarakterim bor o'zi. U begona emas. Vaqt soat keladi, ming qo'yli boyni bitta eshagiga ish tushgan. Shunday. Voyli ming qo'yli boy bo'lgan ekanda bir eshagi borga ishi tushgan ekan. Shunda men bilan bitayotgan ish keladi, men ham shu yaxshigina negativ qo'yaman. Shuning uchun negativ yozuvlarni yozgan ekan, yo bizlarga aytyapti deb az o'rtoqlar, obunachilar xafa bo'lmasin. U negativ yozuv yozadiganlarni yozuvidan men o'zi payqab olaman. U begona emas, u mana shu teoriyaga turaman. Birinchidan o'zimni tanish bilishim. Ikkinchi mana isbotim, mana finalimni ko'rgansiz, men o'zim bo'lmaganman. O'zimni urug'im. Uchinchidan mana hamsiya qalqib qo'ni qo'shnim meni bilarga mana shu tevrakdan yurganlar. Begona yozmaydi negativ gapni. Yozgan yozaversin mayli. Men vaqtim bo'lganda shunday o'qib tovib olamanda o'zi kimligini yanovsiz men o'zim bilib tovib olaman. Ha, meni masalan uloq qilganim ana shunday yo'llar. Aka, mashinadan shilang o'tganmidi? Ha, bu yerdan mana shilang kelgan dedi devor ustidan. Ha, bu yerdan. Yo, prosta shilangkan o'zi shunday tashlab chiqdi. Ha, ustidan tashlab qo'yilgan edi. Hali kelajakda otdilar. Ko'rdim, bu yoqdan keldi. Shu kelib keyin men shu suvni ham bir o'tkazaman dedim. Shohvalni ko'rgandan keyin nima qilib? Nima qilmadim men. Ha, qadrli vatandoshlar, mana Jumanazar akamiz, mana o'zim, endi hozir operatorim ketib qoldi, ish chiqib qoldi. Shuning uchun o'zim operatorlik qilib, o'zim video olayman. Haqiqatan ham bitta gap. Bir insonni ko'nglini og'ritish juda oson-da, o'shuning uchun ko'nglini og'ritmasdan yaxshi kommentariyalar yozing. Sizlarda yozayotgan kommentariyalaringiz motivatsiya bo'lsin. Bizda hoji onalarimiz, qancha kuzatuvchi insonlarimiz bor. Ular telefon qilardi, ular kommentariya yozardi. O'shuning uchun eslaringda bo'lsin, mana shu bitta gapim. Bu videoni faqat erkaklar tomosha qilmaydi. Ayollar bor, onaxonlar bor, tomosha qiladi. Qizlar tomosha qilishi mumkin, ko'rishi mumkin. O'shuning uchun bizda kanalimiz oilaviy ko'radigan kanal bo'lishi kerak. Videoda ham so'kinib gapirmaymiz, kommentariyada ham o'zimizni tutib chiroyli yozaylik. Nima bo'lgan taqdirda ham davom etamiz unda. Nasib bo'lsa, bugun seshanba, mol bozorga chiqdingizmi, chiqmadingizmi? Yo, chiqmadim, bozorga sotayotgan narsam ham yo'q, oladigan narsam ham yo'q, nima qilaman men chiqmadim. Kanalimda suv omborida baliqchi tanishlarim borda. Baliqni menga juda arzon berardi. O'sha payt baliq sotganimda men 500 ming, 600 ming kuniga foyda qilardim. 5 ming so'mdan, 6 ming so'mdan olgan baliqlarimni 15 ming so'mdan sotardim. Men u payt arzon edi. Hozir ham xuddi shunday. Berayotgan baliqni 2 barobar, 3 barobar qilib sotsangiz bo'ladi-da. Bu yaxshi biznes. Siz yerda qattiq mehnat qilmaysiz, boshqa qilmaysiz. Olib kelasiz u baliqlarni, chiroyli qilib, sortirovka qilib, qo'lingizga tarozi, 2-3 ta bayagi tog'oraga qo'yib sotsangiz bo'ladi. Hozir bozorda shuni sotyapti-da ayollar.
Lekin yaxshi daromadmi deb o'ylayman. Haftasiga shu faqat seshanba kuni va yakshanba kuni ikkita bozorga chiqib sotsangiz, bir haftalik sizga daromadingizga yetadimi deyman-da. Agar adol bo'lsa, yo'l yurg'ini bo'lsa ko'rsating, menga ro'y qiling. Qilasizmi shuni agar ana yo'lga qo'yamiz desak? Hozir birinchidan pul muammosi, endi qancha pul tikish kerak, shu pul muammosi bo'lib turibdi-da, endi nima qilaman? 1 million sim bilan boshlasa bo'ladi. Mana misol uchun 1 million sim bilan boshlab davnim-davni unaqsa, realga ham beradi, prosta baribir endi rashxat ketadi. Baribir mashin kerak, suvon bordan olib kelasiz, bozorga olib chiqasiz, bozordan uyga olib kelasiz qolganini. Mana shunday qilib sotsangiz bo'ladi. Endi bunday narsada, endi 1 million bo'lsa hamki men tikaman-da, uni birinchidan to'g'risini aytsam o'zi bir oy mikoy qilayotgan ishim borki, undan keyin boshqa ish bilan shug'ullanaman deyapman. Bu ba'zi bir xil hayotda shunday ishlar borki, og'ayni, u ishlarni oldida u savdo pul topishlar yerimdan asosiy. Bir paytlar agar bilgan bo'lsangiz, endi 300 400 ta demayman, 150 ta, 200 ta, 300 tagacha somsani men o'zim to'kib, sotib kelaydim. O'sha ishim joyida realni taqqa to'xtagan. Shuni yig'ishtirgan bo'ldim. Bu narsa menga nima uchun xalaqit berdi? Joyi kelsa savdogarman, pul toparman, odamman, bir xil narsani oldim, qul bo'lib qolganini, dunyodan udar yetib bilib qolganini bilmaydi. Ongim yetishib boshladi. Mana shu ko'zim ko'r bo'lsin degan xolamlar ham nimasidan kelishmayapti. 20 ga kirgan nevarasi meni o'yin qilyapti-da. Men aytdim, men 15 yoshimda dedim, qarz olardim, qarz berardim dedim. Bir yillarga borib ishni bitirib kelardim dedim. Nima qilardim? Yujoldim, men yosh bola deb o'yin qilyapti bu endi. Bu bitta narsa otam bilan onam kelishmovchiligi bo'ldi bu narsada. Shunday strishni u miyaga urdi. Men joyiga to'xtatdim men ishimni. Non yopib, non sotish, somsa qilib, somsa pishirib sotish, oldi berdi qilish, mana bir paytlar turkmandan ochiqcha narsa olib keling, hammasi mendan qolgan narsalar. Somsada men o'sha payt bo'lganda 1 kilo qo'y go'sht 40 so'm turardi. Bu ma'lum deganda bir kunga foyda qilmadim, 100 so'm foyda qilaydim. 100 so'm bir kunga. U payt katta pul ishdi. Ha, 100 so'm 2,5 kilo qo'y go'shti, hozir pulga 170 ming, 180 200 ming da. 200 ming da. Kuniga 200 mingdan pulim bor. Bu foyda bo'lmasa 250 ming yo 300 ming. Mana yoqqa mardikorchilikda piyoz o'toqqa 25 so'm beradi. Bizlarga 10 so'm 15 so'm beradi. Shunday ishim taylaganimda 2 kun 3 kun keyin nastranim bo'lmagandan keyin piyoz o'toqqa chiqib ketganman men. Piyoz o'toqqa ham borib masalan 2 so'mga bozorlik olib kelsam, 2 so'mga bozorlik olib kelsam. O'shanda g'alva bo'ldim, keyin 1 so'mga bo'lgan. Piyoz o'toqqa ham bir xil odamlar masalan shunday qarardi, u payt odamlarda insof zo'r, yaxshi, shunday qarardi, men yosh bola, shu yur ketdik deb allaballa boshim silab olib ketadi. Bir xillar 25 so'm bermay 15 so'mga olib ketadi. Ana shunday, masalan, har kuni chiqib yurgan bo'lsam, chiqqan kunimni 2 kun, 1 kun, keyin 3 kun, 4 kun ishlab 2 kun, 3 kun chiqmay, keyin 1 kunda bir chiqadigan shunday bo'l. Shunday deb to'xtagan meni hayotim. Shuning uchun betartib ish qilganim ish hech qachon insonga foyda bermaydi. Atmosferaga beradi, baribir ziyon keltiradi. Mana bu uyni ham men o'zim qurib olaydim. Betartib ish qilganman bu zamonlar. Chalkashib qoldi, 1100 dona g'ishim bor agar anovi suroch ko'rgan bo'lsa, kelib ko'rsatgan paytda. Ana shunga yana men to'g'risini aytsam, 900 dan 1100 dan yana bir 700-800 dan yana g'ishni quyganimda men o'zim pondam tushunib kelib o'zim qurib olaydim. Prosta brekta yo'ldan adashdim. Suroj ukam kelib qoldi, mana xalqdan ovsi yo'q qoldi. Lekin to'g'ri ma'mimda yo'qmasdim. Bir oy avval uy tashladim. Undan maydaroq chiqdi. O'zi bu yerda uy bor edi, qadrli vatandoshlar. Uy bor edi, faqatgina eskirib ketgan uy bor edi. O'sha narsani bu kishining onalaridan qolgan uy bor edi. Buzib taylab, mana shuni qurganmiz. Mana bu yerda legendarli tosh bor edi. Maydalandi tosh. U endi hozir masalan kundan kunga men to'g'risini aytsam, shunday pasroqqanoq o'tirib yuribman. Kundan kunga endi men aytganim narsa, meni birovni ayblash ham emas, balki biznesda shunday narsa bo'ladiki, bitta bozor bo'lganiki, ikkinchi bozor bo'lmay qoladi. Bunga garantiya yo'q. U bir zamonlar bo'lgan narsa, bu narsada.
Masalan bir zamanlar bo'lgandir. Ertaga 1 million pulni tikib qo'ygandan keyin u bo'lmay ham ketishi mumkin. Shunday tomoni ham bor uni. Chunki hozir kundan-kunga u savdo bilan hazillashib bo'lmaydi. Ayniqsa hul narsaga yo anoviga umuman pul tikib bo'lmaydi. Quruq narsaga tiksa bo'ladi, turadigan narsaga tiksa bo'ladi, quruq narsaning o'zining egalari bor. Bo'lmasa hozir mana to'g'risini aytsam 6 milliondan mana yerga to'palanga ham ishni gaplashib beraman dedi. Men uyimda o'zimni qiladigan ishlarim bor bu ikkita. Kamida bir oy, ikki oylik ishim bor. Shuni qilgandan keyin o'zimni qilayotgan ishimni o'zim topib olaman. Shu endi uni men videoda ham gapirib yotmayman. Ha, yaxshi Jumanazar aka. Video ham cho'zilib ketmasin. Bolalarni ham bir ko'rsatsangiz. Hal bir nimaga olgansiz? Molxonaga ham? Yo'q, endi shu molxona kurslarda turadi deyman. O'sha qilar deyman. Shu quruq molxona kurslarda ishlatiladi, Ha, yaxshi. Buyoqdan bir hali xudo xolasa tartibga olinadi hali. Endi Juma akani ham o'ziga og'irlik qilib qoladi. Mana bu yerda ko'p narsalar o'zimiz qurgan paytimiz chiqib qolganda. Shutish qolgan. Shu bilan xudo xolasa yaxshi bo'ladi, mayli. Hayotda to'g'risini aytsam, pul topishdan ham ko'ra, boshqa qiladigan anovdan ham ko'ra, hayotiy shaxsiy juda plus-minus ishlar rasa ko'p bo'ladi hayotda. Ana ular juda yomon narsa. Ularsa u qaltis ishlardan yiqitib bo'lmasa juda qiyin masala u. U pul topishlar yerim. Masalan, joyga keladi, ba'zi bir xushmay insonlar 10 yillab o'zini topgan bor bu soatidan bir kunda ayirlar kerak bo'lsa. Yo'qsa bir oyda bir qanchadir muddatda uni poylab turadi. Masalan, mana hozir ham men bitta narsani realni gapiraman. Mana shu yerda uy bitgandan keyin endi Sirojikam ham bilib-bilmay video chiqardim, boshqa qildim. Bu uyga ko'z qilib uyni poylab turilgan narsa. Bo'lmasa finalda shuncha gap so'z bo'lmas edi. Men shunday tushunaman. Oylar videolarni bular boshida qayerda edi? Masalan, mayli Siroj kelib men shu ahvolda videoga oldi, shu ahvolda videoga chiqardi. Shu payt qayerda edi bular? Xolalaringiz. Ha. Shu payt qayerda? Mayli endi videoga chiqargan odam achchiq chiqqandan chiqargandir. So'nggi qahramonlar deb o'zicha ano qilib. Men o'sha dovulni o'ylab, endi chekkada turdim, to'xtadim, o'zlarim shu dovul rasa ko'tarilyapti. Yoki bo'lmasa birovni bir balani ayoliga uylanib, nima men uni hayotdan qarzmen, uni otasi ko'chada yeb ichib yursin-da daydi sirab, bolasi katta bo'lsin, bir misolda, u otasini izidan ketsin, inasi ketsin, men qolaymin, hassa suyanib, yo men do'lishimman, bu otasi erkak bo'lib, men chumo bo'lishim kerak, yo kunta bo'lishim kerak, men dalvoyob bo'lishim kerak, o'zi 20 yoshdan bir 40 yoshgacha dalvoyob bo'lib yashardim, tentak bo'lib yashardim. Italiya shuncha tinta bo'lib yashagan. Shuning uchun pul topish tadbirkorlik ish emas, undan boshqa ishlar ham bor. Hayotimizda shunday insonlar bor, o'ng yelkada farishta bor, chap yelkada shayton bor. Yaxshi insonlar bor, manqurt insonlar ham bor. O'z mana shu videodan ko'rib, tuzal ajratib olaveringlar. Manqurt manqurtchasi bo'yicha negativ yozuv yozadi, yaxshi odam yaxshi gapiradi. Mana shunday. Shuning uchun u elchilikka ko'pchilikka tengki bo'lmaydi. El masalan. Bittadan bersa ham to'ydiradi. Mana bittadan beri, mana bitta. Bittadan chersa ham, bittadan tursa ham o'ldiradi. Buncha olamonjonga, buncha insonga men bitta o'zim qaysi birini savoliga, qaysi biriga javob beraman? Qaysi birini gapiga, qaysi birini aroqsiga javob beraman? Shunday gap. Shuning uchun u boshqa ishlar ham. Ha, xudo xolasi 25 minut video bo'pti. Qadrli do'stlar, mana shu uy akamizga qurilgan uy. Yana bir marta ko'rsataman. Yaxshi kommentariya yozinglar. Nima qilish kerak? Fikr beringlar, maslahat beringlar. Endi yana ham men videoda aytaman, shu ma'rifni videosida oldidan men aytdim. Mana shuncha narsani men shunday tashqariga bunaqa chiqarib taylasam bo'lar mana shu hovli to'ptaza. Lekin joyga kelsam men Sirojikam videosida men gapirganman. Hozir men o'sha gapni yana qaytadan men shunday ochiqchasi takrorlayman hozir mana. Takrorlayman. Hozir o'shanga men narsa topdim, beri hozir. Nima narsa aka? Yo, indamay turgan hozir. Xo'p. Bittasini topay. Sim bo'lsa-yli. Yo'q, sim ham yo'q.
Қазы мен бір гапты айтқанмен, мәйіл тапалмадым. Бүтілкеден бір бейбітірақ нәрса болса, о, мәселен, бүтілкеден бейбітірақ нәрса болса, бүтілкеден бейбітірақ нәрса болса, тұрмайды дегенмен. Машинасылары хамасы мен ташқа шығарып келесім болады. Онысыға о керек болса, мұны ташып кетеді, мұнысыға бұл керек болса, оны ташып кетеді. Егер алмайды екен. Мен шүнші бұндай яңы қаулыға мұндай мұсыр ярашмайды. Бұларды өзі асыста, өзім жайға салшым. Шының үшін мағы дейуалы жерде тұрды. Мен мана араваны білмеймін. Мәлкім, тұр ескі анаудыр. Немейдім? Тұр ескі баландыр мүмкін. Бақымыз өзі шындайға болған болсын. Шының үшін мағы қаулы жерде тұрды. Мұндай чырай текіс қаулыға мұндай мұсырлар ярашмайды. Тұр. Егі мені лажым жоқ. Мағылышым керек. Ha, xudo xolasa kommentariyaga yozishadi. Masalan, mana bu narsalarni, mana bu narsalarni, mana bu narsalarni men qashab olsam, yangisini olaman desam pul bor bu narsalar. Hozir 1 metr reka qancha, bitta onavi qancha. Mana mana shu bakalashkalarni ham butun katta-kattasini suv solib qo'yaman. Endi yuvinchayimga ham buyog'ini suv olib kelavermayman. Mana u kun yomg'ir bo'ldi, yomg'irda men noqulay. Шоның үшін әлажым жоқ ұйықташылар. Мен шоның үшін барашылары бір ялы қылыш үшін бір өзімді ішім бар. Сізге өпті скелет құрылмапты да, мән ерден? Әрі. Маға берден үшін өпті скелет болғанда бақалашкаларыз, нәрселеріз тұрар мұды? Өші навеске оқшап. Обын ашылабылан бір қайырлашамыз енді. Құрматлы обын ашылап, құрматлы күзатты өшілер күнам кеч бұп қалды. Мәні акамыз сураға, инсорлаға video qilib chiqarib berdim. Mana bunday uzun video uncha qo'ymasdim. 28 minut bo'pti endi. Montaji bilan bilmayman 30 minut bo'lami. Necha minut bo'lsa ham kuzatib boring, kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldiring. Xudo xolasa, sizlar bilan bugun Ma'ruf Rahimqulov hamda Jumanazar aka bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Omon bo'ling.